Akalar, qalaysizlar, akalar? Yana sizlar bilan men. Hozir yangi o'yinimiz, yangi videomiz deganim. Qani, nima bor ekan bizda? Nimadir qilamiz bugun ham. Qani, qach. Oho. Estupendo. Stupidoto. O, yoradigan mashinalar. Drift qilamiz. Asal qo'ymayman. Endi mana. Endi ikkita bir bor narsa yo'q edi. Da kimdirlarni yo'qotgan edi. Voy, uni asal mashinani qaranglar. Qizil tagi. Kim bor ekan? Kim billioner darajada meni ko'tara oladi? Kim menga telefon qila oladi? Qanday ko'ra olardik? Mana. Injenermi? Давай. Bu bizalik drift ko'rsatib bersak, bizga nima beradi? Nima? Yo, biznesmen. Yo, injener. Ketdik. Tan, tan, tarararam. Uchib, voy, voy, uchib, uchib boramiz. Va ya, minishda ham og'ir qoladi. Uni bang! Menikimi? Ha, yo'q, men bunaqa a'lo mashinalarga minmayman. Kimdirga bergan bo'lishim mumkin. Lekin bunaqa a'lo mashinalar даже вообще tuproqqa ham bermayman. Ketdik. Nima yurish kerak ekan? Ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Ko'rgacha nima qilib. Endi grind qilyapman, grind. Hozirgacha o'zi Black Sword degan o'ynayapti. O, ketdik. Mana ko'ryapsizlarmi? Drift qilaman. Driftga senga qo'shimcha pul qo'shib beraman. Ketdik. Mana shundan cheksiz pul olsa bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Driftga ham pul beradi. Endi u tez minganimizda ham pul berar ekan. Давай tez minaylik. Airtime. Jicha balandroq yurib ko'rsang. Давай, давай, давай. Airtime Tez давай. Va. Va. Так, ketdi. Uchish kerak. Qo'y, ana. Voy, bir bor dedi. Drift. Biz aqlimiz odamlarnikidan даже o'sib ketgan. Bu yoqdan borib, bu yoqdan kesib, bu yoqdan kesib, drift tashlaymiz. Bomba, bomba. Ketdik. Voy. Hech yo'q. Qo'n, qo'n. Yomonmiz, voy, yomon qarang. Yo. Qancha berasan? Berdimi? 2 663 000 berdi. 200 million pulimiz bor. Haydovchilarimiz olib kelaylik. Bir zo'rroq mashinani minaylik. Chatda kimdirlar o'ylay deyapti. Qani, qani, u mana. Yangi mashina. 2 750 000 000ga oldim. Pulimni yalab olganman. U mashina orqasida. Ketdik. Voy. Asalmi? Shakarmi? Voy, maza yo'q. 200, u 300, u 400. Ketdik. Kim u? Kimlarga haydovchisiga drift qilamiz. Voy, qaranglar. Yaltirashim. Taksi bo'lsa ham bo'ldi. Boshidan qilaylik. Bo'lmasa bo'lmayapti. Ketdi. Drift yomon. Uf, uf, uf. Hoppa, hoppa. Boshchilar ketdik. Tezlikni ko'ringlar. Yomon to'xtamadim. Action, action nima dedi o'zi action? Nima u action? Shik ketdik. Hop. Tog'alarni uyi. Oh. Tog'alar, qalaysizlar? Men yangiman bu yerda. U yomon. O'lib qolma, o'lib qolma, ketdik. Chiq. Ha, bo'ldi. Akalar, bilib qo'yinglar, просто men bu militsiyachilarga qo'yib beryapman. Men ham sizlarga mashinamni berib ketaman. 100 million berasizlar, bo'x deyapsizlar, men ketdim men. Teleport qilmoqchi edim. Teleport bu qoch. Ya mayli. Cringe bo'ldi. U opaxon Katti nechaqa deyapman a? Mashina sotasizmi? Yo'q, olarkan. Qanchaga olasiz? Konegimni. Boshi ketdi. Shunchaga ham beradimi? Jicha-yu. Men sekundda bundan ko'proq topaman. Desam hazil albatta. Voy, mana bu zo'r mashina olamiz, ko'rasizlar. Eng oxirida ko'ryapsizlar, eng oxirida mana 75 minglik nimalar ham bor, ko'ryapsizlarmi? Hozir mana 50 qancha ham bor. U mana. Ha, yo'q, to'xtanglar. Mana. Mashina oldik. Endi bu bizniki. Bizda hayotimiz uniki deb. Hyundai. Shunaqa mashinalarni kim ko'rgan haqiqiy hayotda? Men ko'rmaganman. U mana garajim. Yashasam bo'ladi mana shu yerda. U yomon, u ko'zni qaranglar. Ko'zam aka yomonman deyapti. Vo, qizlik qilsa nima bo'ladi? Va, buncha xunuk. Ko'kka qilaylik. Yo'q, buncha xunuk. Pushtiga qilaylik. Vau! Ko'nglim aynib ketdi. U mana shu yomon. Qani? Ber. Telefon yomon qatyapti yana. Mashinga, yo mashinga. Yo'q, bizni nimamiz yetmas ekan. Давай. Spoiler. Да, spoilerga oq beramiz. Yo'q, qora beramiz. Да, qora beraylik. Mana yaltirab turar mana. To'xtangchi. Bunda yaltirash kerak. A. Ha, mashina turaversin. Wheel. Narsa wheel. Ingliz tilini tushunaman. Mana P Classic. Mashina olaymi? Yo'q. Qani, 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 na, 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 na. Ha, bo'ldi, topolmadim. Mana shu P1 bolani nima qilamiz? Biron yangi narsa yo'qmi? Mana rooftopni olib tasha. Mana no sign. Class sign 5%. Yo, 70% qilib qo'ygan. Biz boyvachchamiz, любой narsani olaman bor. Nima bu? Nima o'zi bu? Dam. 20 millionlikni olaylik. Luxury. Mayli. Qani? 3. 5 million olamiz. Bir qanchani ham olamiz. O. To'xtanglarchi, bu noli qancha? Men matematikada yaxshi emasman. Qani? O? A, yaxshi. Janim emas ekan. Mana luxury, mana tuning qilyapmiz. Bizda bu ham yo'q ekan. Voy voy. Bizda hech bola yo'q ekan, akalar. Nima qilamiz? Hech bola qilmaymiz, ketdik. To'xtanglarchi buni. Voy, mana basharalarni qaranglar. Mashina meniki. Olib qo'yaymi? Mashina men. Voy, current owner. Kim bu? Mashinaga yaraydimi bu? U mana menga nomi nima edi mashinani? Bilmayman. Abbi Fanga beribman. Tanner Deer. Kim bu? Qora neger. Meni qora neger deganim yerga nimalar bo'lmasin. Uzr. Mo kim bu? Qiz bolami bu? Karlion Broks. O jipni berib qo'yibmiz. Jip o'zi nima u jip? Shuda kommentda meni kichkina bola deb ustidan kulyapsizlar. Rosam kichkina bola. Va shunday mashinalarim. Haqiqiy hayotda bo'lsa edi. Lekin ja mashinalarni yoqtirmayman men. Futbolni ham yomon ko'raman. Ko'plar futbol yaxshi ko'radi, lekin men yomon ko'raman. O, mana men ishda ishlayman men. Kompyuterda PUBG o'ynab o'tiraman. 59 levelman men. PUBG, ha akalar, PUBG o'ynayman. Videom bor bitta, ikkita bo'lmasam bilmayman. Voy, mana bu zo'r-u. Mana shu yerdan uy. O'sha osmonni ko'rdingmi? Ha, mana. Ko'ryapsizlarmi? Akalar, like bosib qo'yinglar bitta, shunday. Like, o mana shunday yotayotgan bo'lsanglar, like bosib qo'yinglar. Mana chiqib olaylik, bu yomon semizman. Ye? Semizligimdan orqa qaytib ketib qoldi. Semizligimdan orqa qaytib ketib qoldi. O, televizor ko'ramizmi? Yoqilmas ekan. Mana radioga eshitsak bo'ladimi? Ha, yo'q. Voy, mana shunda yotib maza qilib yotsam. Maza qilib yotsam. Mana shu yerda yotib, mana shu yerda o'tirib, telefon o'ynab o'tirsam. Ha, radioni o'rniga biror qo'la po'lami, bilmayman. Shuni eslab bo'lsa. Maza ichib yotardim. Aka, like bosib qo'yinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.